Navbatdagi himoya kremimiz bu, albatta, универсальный BB тоналка miz. Bu BB тоналка miz универсальный bo'lib, hamma yuzlar uchun, hamma yuz tiplari uchun zo'r tushib ketaveradi. Tarkibida +50 lik SPF ga ega bo'lgan, yuzni maksimal darajada oziqlantirib, namlantirib beradigan, yuzdagi teri kasalliklarini, ya'ni yuzdagi muammolarni maksimal darajada yopib, makiyajingizni универсальный bo'lishiga o'zini hissasini qo'shadigan zo'r BB тоналка larimizdan biri hisoblanadi. Yuzingizni zo'r oqartiradi, muammolarni zo'r bekitib beradi va shu bilan bir qatorda quyoshning zararli nurlaridan zo'r himoyalab beradi. Navbatdagi himoya kremimiz bu, albatta, универсальный BB тоналка miz. Bu BB тоналка miz универсальный bo'lib, hamma yuzlar uchun, hamma yuz tiplari uchun zo'r tushib ketaveradi. Tarkibida +50 lik SPF ga ega bo'lgan, yuzni maksimal darajada oziqlantirib, namlantirib beradigan, yuzdagi teri kasalliklarini, ya'ni yuzdagi muammolarni maksimal darajada yopib, makiyajingizni универсальный bo'lishiga o'zini hissasini qo'shadigan zo'r BB тоналка larimizdan biri hisoblanadi. Yuzingizni zo'r oqartiradi, muammolarni zo'r bekitib beradi va shu bilan bir qatorda quyoshning zararli nurlaridan zo'r himoyalab beradi.